Mana rentkarchi okamlar keldilar, ikkita mashinalarni garovga qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Brat uka, pulmisiz kelayotgan ayyomlar bilan charchab qolmayapsizmi? Oka, Corvette chiqyotdi, ozgina pulim yetmayapti. Equinox bilan Dongfengimni qo'yib kredit chiqarib bering. Xo'p, aka, ikkala mashinangizni kreditga qo'yib pul chiqazmoqchisiz. Men sizga o'sha summangizni chiqazib beraman. 2 soatda chiqazib beraman. Bo'ladimi? Bilaman, sizlardan oldin ham mashina qo'yib olib ketganman. 2 soatmi, 2,5 soat hal qilib beruvdinglar. Mashina ham shunaqa qilib yuboringlar. O'zim nomimda keningizga ishonchnomani qo'yaman. Keningiz kelmasa ham bo'ladi notariusda. Shunaqa aka. Xo'p, qarang aka, 2 soatda chiqib ketadi. Aytgan summangizni chiqazib beraman. Imkon qadar chiqazib beraman. Bo'l, maksimal mana shu ikkita toychog'imga harakat qilib bersangiz, ana mashinani xayrli qilib o'zimgalar olmoqchiman. Bo'l aka, bir xayr erkanmiz-da. Xudo xolasa, joningiz sog' bo'lsin. Maslahat beraman degan hammaga aka sizlarni. Akalar, kimga agar shunaqa xizmatimizda kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar 2010-yildan baland bo'ladigan mashina bo'ladigan bo'lsa, chiqazib beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.